Burilyapsan. Hozir qayrilayotganimni Ikkinchi syomka parasdan qilib gayiga burilyapsan. tashlab bermoqchisiz. O'zi bitta Ikkinchi yo'lovchi parasdan bo'lsangiz 30 ming, 40 ming so'mga ketayotgan. E, bir uylanganmisan? Yo'q. Uylangan, shunda aqling kiradi. Kimni uylanib aqli kiribdi, aka? Ha, uylansan. Siz men qachon uylanishimni, qachon uylanmasligimni siz hal qiladigan bo'lib qoldingizmi hozir? Mana bunaqa gapirishang. Hayot tashvishlari o'zi yetib qo'yadi. Hayot tashvishlari yozib qo'yadi. Uylansammi? Uylanmasam yozmaydimi? Hozir sanga gapiraman. Gapiravering, aka. Чисто gap ekan o'zi. Taksiga aytsangiz kerak, полностью dardingiz. Сиденье ni oldigacha torttirdingiz. Sigaret chakiydi dedingiz, xo'p dedim. E, bu aytgan ishingizni qildiryapsiz, taksiga chiqib, aka. Bo'yni qilasanmi? Kuldirmang, aka. Qarabsan deb oldim. Aka, siz harf emassiz, siz мужик siz, aka. Bu hayotda мужик lardan faqat Burilayotgan klientlar ikkinchi qoladi. parasidan burilyapsan. Hozir syomka qilib gayiga tashlab bersam, bilasanmi qancha so'm beradi? Ne burilyapsan? Hozir qayrilayotganimni Ikkinchi syomka parasidan qilib gayiga burilyapsan. tashlab bermoqchisiz. O'zi Ikkinchi bitta yo'lovchi parasidan bo'lsangiz 30 ming, 40 ming so'mga ketayotgan. E, burilyapsan ikkinchi palasidan. Yo'q, ikkinchi palasidan qayrilsa bo'ladi. Kobalt qisib qo'yding sen hozir. Ne qisding bu yo'lini? Aka, qani siqqanim yo'lini buni? Ne qisilyapti, уже burolmayapti. Sen shunaqasanlar. Qatlisan o'zi. Farg'onalikmi, aka? To'g'risi aytdan kelib bilmaysan deb pravani o'qib olganmisan, bilib bo'lmaydi.